Assalomu alaykum barcha ukalarimizga. Mana hozir bitta ukamiz O'zbekistondan keldi. Shundan hozir so'raymiz aeroportga nima gap, nima so'z. Hozir mana internetga har xil gaplar chiqqan, har xil videolar chiqyapti. Ko'pdan ko'p kishi ishonmayapti, bir xil ishonyapti. Shuning uchun hozir ukamizdan so'raymiz. Assalomu alaykum ukam. Yaxshimisan? Yaxshimisiz? Mana hozir sen O'zbekistondan kelding, ha? Aeroportga nima gap, nima so'z bo'ldi? Telefonlarni tekshiradi, shu haqiqatda rostmi yo yo'qmi? Shuning uchun bitta mana подписчик larga, musofirdagi ukalarimizga bir ma'lumot berib o'tib ketsang. Aeroportda shu birinchi marta kelishim edi mana bu yoqqa musofirchilikka birinchi marta uydan chiqdim chet elga. Bordim, to'xtadim, turdim, turdim, mani qaytardi. Bitta xonachaga kirgizdi. Общий hammadan bir sanoqli odamlar olyapti, ichkariga olib kiryapti, nimaga kelding, nima uchun kelding dedi. Shu гостев aylanishga, sayohat qilishga dedik. Iloji boricha dokument qiling dedi bizga birinchi navbatda. Keyin telefonlarni tekshirdi o'sha. Telefonlaringni tekshirdimi? Shunday, Ichiga nimalar bo'lishi kerak, bo'lmasligi kerak, shularni ham aytdimi? Aeroportda samolyotda rasmga oluvdik, ularni o'chirtirdi. O'chirtirdi. Ha. Do'stlar, barcha musofir ukalar, kelayotganlar Rossiyaga, hozir ko'ryapsizlar, Moskvadan juda ko'p odamlar qayryapti. Mana Krasnoyarskdan ukamiz O'zbekistondan yaqinga keldi. Bularni telefonini tekshirgan, чтобы mana musulmoncha yo har xil videolar bo'lmasin ekan. Aeroportga shular qattiq turgan ekan. Bu videoni maksimalni musofir ukalarimizga делиться qilasizlar, и лайк, подписка bilan поддержка qilasizlar. Shunaqa ma'lumotlarni biz sizlarga qo'yaveramiz.